Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlarimiz. Mana 30 dekabr, Asaka yog'och bozoridan sizlarga qisqacha обзор. Xo'sh, ularimiz 4 metrli стропил, 12 ga 4. Bunisi esa 4 metrlik 6 ga 12 обрезной to'sinlarimiz. Лага ga ishlatsa ham bo'ladi. Buni esa мурлат стропила larga ishlatsa bo'lardi. Bu 4 metrlik 4 ga 12 стропил imiz narxi 40 ming so'mdan. Bu 6 ga 12 4 metrlik обрезной to'sinimiz esa 70 ming so'mdan. Bu esa 5 metrlik yumaloq baquvvat to'sinlarimiz. Narxlari 110 ming so'mdan. Mana yuklash jarayonlari. Доставка xizmatimiz bor.